Assalomu alaykum barchaga. Ravshan TV kanalini qadrli obunachilar. Obunachilarimni o'ylab bugun xudo xolasa sizlarga Ariston narxlarini chiqarib beraman, chunki Ariston ko'pchilikka qiziq bo'ladi, qish kelyapti. Onalarimizga, opalarimizga uyga issiqqina chiroyli qilib Ariston o'rnatib bersalaring, hammaga ham yaxshi bo'ladi. Kanalimiz rivoji uchun bittadan obuna, like bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. Hormi rahmatullo aka, charchamaysizmi aka? Xo'p, bir boshdan tanishtiraveramizmi aka, kichkinalardan? O'zi Aristonlarimiz 10 talikdan boshlab bor. Eng kichkinasi. Endi bu abishni nimamiz 50, 80, 100. Dushvoy uchun, kuxunni uchun bemalol yaxshi sifatli. Real firmasini. Ha. Endi masalan bu Aristonlar hisobi odam hisobiga bo'ladi. Masalan 50 talikla, 80 talikla bo'lsa, 50 talik eng kami 3 kishiga yetadi. 3 kishiga. Masalan dush bo'lsa 2 kishi. Masalan kuxunni olsa ham bo'ladi. Keyin 80 talikdan kattaroq nimaga? Abiyomni. O'sha unga qarab ko'tarilib ketaveradi. Odam soniga qarab. Eng abishnisi 50 talik bo'ladi. O'zi sifati ham yaxshi, real firmasiniki. Premium model shu. Avtomati ham bor o'zida. Masalan, zamikani bo'lsa tashlab yuboradi. Buni narxi 1.350 ming so'm. 1.350 ming. 50 talisi, ha. Hozirgi kunda narxi. Endi bu narxlar uzayib qolish mumkin. U tepadagichi. U tepadagisi 30 talik gorizontal. Masalan, vertikal tushmagan joylarga gorizontal qo'yib yuborishadi. Ha, tushoradi. Tushoradi. Joyi kichkinalarga tushib ketadi. 1.300 ming so'm uning narxi. Hop, demak, kuyov bolalarga ham ashi bob bo'larga ham tozali uylarga chiroyli qilib dushovoy qilishyapti, ixchamgina qilib. Bemalol o'rnatilsa, kishiga yetaveradi. Bemalol dushovoyga o'rnatilsa, kishiga bemalol yetadi. Aha. Hop, bitta yana 80 talikdir. Bular 80 talik. Mana shu Termex firmasiniki bor. Buni ham Real Toshkentniki bor. Bu Termexniki 1.450 ming so'm. Sifati yaxshi, rossiyskiy. Xo'p, garantiyalari bo'ladi. Garantiyasi hayalga 3 yil bo'ladi, termiksga 1 yil bo'ladi. 1 yil bo'ladi. Qanaqa holatda garantiya beriladi? Garantiya faqat servis xizmat bo'ladi. Ha, servis xizmat. Masalan, u Realni ham, termiksni ham o'zining ustalari bor. Avvaldan muammo bo'lib qolsa, tenti buzilib qolsa, o'zi Aristonda qanaqa muammo bo'lib qolsa, o'zi telefon qilib zaifga beriladi, ustalar o'zi kelib to'g'rilab ketishadi. Ha, demak to'g'rilab berib ketishadi. Ha, to'g'rilab ketishadi. Endi qaysi holatda pulli, qaysi holatda bepul bo'ladi? Masalan, tent kuyib qolsa, masalan, bepul bo'ladi. Atak Aristonni o'zini boshqatdan tozalab, ishlarini qilib, yana garantiyasini uzaytirmoqchi bo'lsa, unga o'sha servis ustasiga pul beriladi. Ha, xizmatiga beriladi. Xizmatiga beriladi. Ha, boshqa endi ko'chada ustalar ham qilib olsa bo'ladi, lekin u ustaniki garantiyali bo'ladi. Ha, to'g'ri. 80 talik nechi pul? 80 talik 1.450 ming so'm. Mana 1.400 ming so'mligi bor, Toshkentniki. Bunisi? Ha, nima farqi bor unda? Firmada farqi bor. Ha, firmada farqi bor. Xizmati bir xil bo'laveradi. Xizmati bir xil. Bunda ko'pchilik bitta savollarki, kimdirlar razvedka suqadi, o'chiradi, suqadi, o'chiradi. O'shanda to'k tejaladimi yo farqi yo'qmi? Bitta suqilsa turaversinmi? Endi bir xilga odam ertalab chiqib ketib, kech payt keladi. Unda suqilib ketgan ma'qul. Agar postoyanniy yonib turadigan uyda odam bo'lib, nima bo'lsa, suqilib turganda undan kamroq asad qiladi. Ha, naborot. Demak, hadib suqib, sug'urib o'tirishda hojati yo'q. Hozir odam uyda bo'lsa, hech kim qolmagan, bir xil yo'ldan bo'ladi, ishda ishlaydiganlar. Ketishdan oldin. Ketishdan oldin o'chirib qo'yib, qaytishda kirishda yoqib qo'yadi unda. Bo'laveradi unda, u uchun tejam bo'ladi. Tejam bo'ladi. Chunki u 12 soat, 10 soat davomida ishlab turmaydi Ariston. Ha, o'sha tomoni ham bor-da. Xo'p, endi issig'ini qancha ushlab berib turaladi ichida? Issig' endi izolyatsiyasiga bog'liq, hammomni nimasiga bog'liqda, uyda ichidami yo hammom ichidami, izolyatsiyaga bog'liq. O'zi Ramenda 7-8 soat ushlab beriladi. 7-8 soat yaxshi ushlab turadi. Yaxshi turadi. Men keyin ham ilmali holatda turaverar ekanda. Ha, endi undan keyin sal sovishni boshlaydi. Ha, sovishni boshlaydi. Demak, o'sha tomonlari ham bor. Xo'p, bulari chekimi, pastdagilari ham bor ekan. Bularimiz pastdagilar 30 talikdir bular. Buni ikkita turgan sababi mana o'sha aytganimizda masalan, suqadiganlar uchun razvedkaga suqiliq turadi. Buni nimasi? Bu metdan o'chiraveradi. Ha, o'chirib yoqib qo'yishadi. Premium modelda o'sha tomoni yaxshi xolos. Mana o'zida avtomati bor, o'zi o'chirib yoqadi. Tomonlari bor ekan. Hazretga ya qo'l nima qilmay qo'yadi. Xo'p, buni endi qancha nimada bir tozalatsa bo'ladi haligi? Endi biz holatda suvlarda bir yilda bir tozalasa yaxshi. Bir yilda bir ustasiga ko'rsatib bersa. Tozalaydi. Ha, tozalab, tentlarni olib tozalab bersa yaxshi. Ha, yana ham xizmati uzoqroq bo'ladi. Xizmati uzoq bo'ladi. Aha. Xo'p, bu burchagi deyichi? Bu 100 talik aka. Aha. 100 talik kattaroq nimasi? Buni narxi 1.600.000. 1.600.000 so'm. Hozirgi kunda narxlar. Hozirgi kunda narxlar. Dastavkalar kelishgan holda bo'ladimi? Dastavkamiz endi bu Aristonlar o'zi eng optimal narx sotiladi-da. Lekin dastavkasini pulini bersa, olib beramiz. Lekin arzon shopirlar bor-a? Arzon shopirlar bor. Kelishtirib atrofga vodiy bo'lib yetkazib beramiz-u, pulli bo'ladi. Ha,
Aha, pulli bo'ladi. O'shani aytib bergandingiz yaxshi. Xo'p, bu tomondagilarchi? Bular endi Xayrdiki, Xitoydiki, mo Real Termexlardan kuchli firma bu. Aha. Buni tent nerjevika bo'ladi. Boki biostekla farfor bo'ladi. Bunun narxi, xo'p, o'zi 50 talikdan boshlandi. 1 million 600 mingdan bu 2 million 300 minggacha buning narxi. Narx qimmatligining sababi o'sha sifatida, izolyatsiyasida, tentida, o'zi ishlashida farq qiladi qolgan firmalarga nisbatan. Demak, shu tomonlari farq. Bular kichik variantlar, mana 30 talik, 50 talik, 80 talikgacha bor. Narxi necha? Narxi o'sha 1600 mingdan 50 talikisi 2 million 300 mingacha. 100 talikgacha bor. Ketaverar ekanda. Xo'p, endi buni ham bitta aytib beraman. Bu 80 talik ekan mana. Buni narxi 2 million. 80 talik. O'sha xuddi o'sha balarni xalda sifat, xal 80 talik. Bu haligi isitib beradiganmi aka bu? Bu patrushnikimiz, isitib beradi bu kuxunning uchun. Ha, bu sraz istora. Sraz chiqaradi. Masalan, bu necha pul endi? Kuxunniga yaxshi bo'ladi. Aristonga o'xshab ishlab tura olmaydi. Bular 250 ming so'm. 250 ming. Effekti yaxshi. Ha, mana aytgan sovuq suvda ozuvlanadi, mana issiq suv chiqadi. Ha, o'zi isitib beraveradi. Ulgitib beraveradi. Ulgitib beraveradi. Bundan 250 ming. Xo'p, bunga endi yaxshi tok kerak, 220-200 tok kerak. Keyin davleniya ham yaxshi bo'lishi kerak. Ha, napor yaxshi bo'lishi kerak. Yaxshi bo'lishi kerak. O'shanda natija beraverar ekan. O'shanda yaxshi ilmiq suv chiqadi. Aha, do'stlar, mana rakvinalar ham har xili bor. Bemalol telefon qilsalaring yoki Telegram, WhatsAppdan yozsalaring, rasmlarni tashlanglar, chiroyli qilib tanlasalaring, chiroyli narxda qilib beradilar. O'zlaring ham kelsalaring, xotirjam tanlab netib, mashinalaring bo'lsa ham yana ham arzonroq olib kelsalaring bo'ladi. Mana bir tomonda ham tovarlar esa kelgan joyicha to'lib qolgan. Bundan tashqari yana skeletlarda bor ekan. Imkon qadar hamma yoqdan klientlarga yaxshi bo'lsin deb assortimentlar terib qo'yishgan mana. Bemalol dushavoy deysizlar, hamma yo'q bor. Mana. Bemalol kelsalaring chiroyli narxlarda qilib berishadi. Ba'zi ustalarga santexnika hamma narsasi bor ekanda. Hamma santexnika narsamiz bor. Nimadirdi bularda? Nima bularda fitting. Ha. Nima o'shalarda? Nazasiga fitting, hamma fitting, hamma montajiga tegadigan narsalar bor. Aha, mana. Do'stlar, hamma yoqdan qo'yishgan mana. Suv nasoslar mana hozir qish kelyapti. Ko'pchiligiga suv nasos kerak bo'ladi. Suv nasoslar ham bor ekan. Bemalol kelib xarid qilsalar ham bo'ladi. Manzilda aytadigan bo'lsak, Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar, mana yangi Marg'ilon Kuriyni oldida Toshkent Pitay deysa, o'zi hamma biladi, Musaffo do'koniga kelaverasizlar. Nomerlarini ham qoldiraman. Telefon qilib kelsalaringiz ham bo'laveradi.